Voy, sizni kulishingizni eshitib, yana shoshdim-da. Xotinjon, sen unaqa shashma. Ey bola, haddingdan oshma. Sumkang og'ir ekan, ichidagi toshmi? Aha, qofiyani qarang. Mana uchta bolamga sovg'a olganman. Shunga sumka tarang. Ye qarang, tarang, bo'ldi, Rossiyaga qayt. Ha, mana uchta bolang boqyapmiz zarrang. Xo'p, dada, hozir keldim. Muncha quvasiz. Shunga xotinni qulog'i biroz gap gapirib oling. Ya, bu yoq tinchlik bo'lsin-da. Yaxshi boring, dadasi. Aytdim-a, aytdim-a. Привет, мамочка. O, ana kiysa bo'layotgan китапчика. E, qani bular boshidagi шапочка? E, shu yerda ishlaydiganlar uylanib, har 2 kunda o'zi urolog, ginekologga borib, 5 yilda ham bolali bo'lolmay yuribdi. Ammo mana Rossiyada ishlaydiganlar 15 yilda 3 marta kelib, 5 ta bolali bo'lib o'tiribdi. A, endi ko'rmaganni ko'rgan qursin degan shu bo'lsa kerak-da, dada. Ya tur qo'yay Rossiyaga, endi bu bolalarga uy joy qilish kerak. A, xo'p, dada, bittagina shans bering. Mana xotinim chachini bittagina silay.